Akalar, bo'lish narxi 8300 dollarga minishga tayyor 2018-yil, do'stlar, Gentra topib qo'ydim. Mashinamizni bosib o'tgan masofasi bir круг dan necha oshiq, ya'ni 166 ming bo'libdi. Mashinamiz, do'stlar, 3-pozitsiya, avtomat коробка, do'stlar. Zo'r holat, ya'ni eng o'sha paytdagi eng fulli, do'stlar. Чехол poliklari bor, do'stlar, akvaprintlar qilingan. Olasiz, minasiz и mana, do'stlar, qimmat чехол lar, ya'ni, do'stlar, kardinaldan 100 dollarlik чехол larimiz, ya'ni чехол larni akamiz taqib qo'yishibdi, do'stlar. Chiroyli yumshoq balonlar bor. Olasiz, minasiz, do'stlar. Запаска holatda, zo'r holatda mashinamiz metanda. Aka, mashinamizni bittami, ikkita пятно si bormi, aka? Ikki dona пятно si. Ikki dona kichkina пятно chasi bor. Пятно si. Любой ustinglarga, do'stlar, tekshirtirib Ko'rsatib, ko'rsatib olasizlar, tekshirib do'stlar. olaman. Mashinamizda ABS bor, do'stlar, konditsioner, 1.5 motor, yaxshi akkumulyator, do'stlar, и поколение metan. To'rtinchi paket. Aytib o'tganimdek, do'stlar, moshinani bo'lish narxi 8300 ekan. Aka, moshinani motor, ходовой, коробка larda ishi bormi, aka? Yo'q. Oladi, minadi, aka. Biladi. Yaxshi Gazini odamlar qo'ying. bo'lsa, gen chiqadimi yo оформить? Albatta, gen chiqarib beradi. Dokument любой xonasiga ekan, akalar. Aka, aytib o'tganingizdek, 8300 bo'lish narxiga narxni o'zgartirib olmaysiz, Yo'q, aka. o'zgartirmayman. 2018, avtomat коробка. Ulgurib qolamiz, aka, nomeringizni ayting. 93lik 854 04 96. Hoziroq mana shu videoni, do'stlar, arzon avtomat коробка Gentra qidirib yurgan akalarga jo'natib, kanalga obuna bo'lib, kuzatishda davom etinglar. Xohlaganlarga boshqa mashinalarni ham tavsiya qilaman. Barter Bor. xizmati? Bor. Любой tomon- xonasiga bor. Любой xonasiga o'ynayveradi. Keyin, aka, masalan, qarangda, aka, kimdadir, masalan, 5-6 ming puli bor, aka, 1-2 oyga ожидание ga kelishasizmi? Kelishaveraman. Bir oygacha bexijolat kelishaveraman. Akalar, 5-6 ming puli borlar, Nexia olishga shoshilmanglar. Men sizlarga 8300 ga Gentra topib qo'ydim. Ulguringlar.